Meni behurmat qilib bordiz-ku. Ota-onam jigar bitta bo'ldi. Запись ni tarqab ketibdi. Ko'rmasa shunaqa ham. Запись ingga qo'tag'im, sikamanmi запись ingga? Qo'y. Qo'tag'im pesh qilma qo'y bilan. Nima sen sokin olib menga mumkin emasmi? Tavba qildim. Nima nogiron odam, senlar odam, men odam emasmanmi, nima? Hamma senlar odamsanlar, hamma odamsanlar. Sog'ingdan mana shu yerda o'tiribsan mana TikTokda. Men evimda necha vaqt o'tirsam, ko'p kelishyapman. O'sha aytayotgani ham 24 soat evimda o'tiradi. So'ng men bolani qilsam deydi. Ya endi qara. Abdurahmon aka bilan o'rtangda nima o'tganini bilmadimmi? Qo'taqqa meni qo'shyapsanmi? Men shuncha yaxshilik qilib nima eshitamanmi men? Dalbo'yobmisan sen Po'lat? Ha, nima so'ktirib o'tirdingiz bo'lmasa? Nima so'ktirib o'tirdingiz? Men должен manmi seni doim tarafingni olishga? Должен san qo'taq, должен san. Ustidan nogiron odamni ko'tarib olib, nima so'ktirding bo'lmasa efirni? Bo'lmasa mana shu yerda bunaqa qilib, bunday gapirsa bo'laveradi-ku. Mana qo'l Po'lat deb turib so'ktirdingiz. Nimaga unday qilasiz bo'lmasa? Nimaga unday qilasiz bo'lmasa? Tavba qildim. Hamma qilgan yaxshilik bittada chiqartirib bo'ldingiz hozir. Qilingan yaxshilik bittada ich balo chiqmaydi aka, sizdan chiqmaydi. Nimaga ota-onam yig'layapti? Nima qilyapti? Sen ustida kuldirib o'tirdi deyapti. Ha, siz efirga mana to'pladingiz. Ha, biron chiqarmi siz efirga o'tgandan keyin? Ha, efirdagilar so'kib turibsiz. Ha, biron indamayapti-ku. Ha, o'shalarni chiqarmay turing. Po'latga inson yig'yapti degan akalar 5 minutdan keyin shu qo'tab ishini hal qilib olaylik. Keyin gaplashamiz siz bo'ladi-ku. Uni o'rniga chiqarib olib, meni undan o'rnak ol. Meni u jallabdan o'rnak ol. Meni undan bunaqa ol. Endi gapirasan, jallab, meni sendan yoshi katta, yo bo'lmasa, meni nima? Meni taniqli qo'yib qo'ydim o'sha Abdurahmoningni. Tushundingmi? Abdurahmon taniqli qo'tag'im qo'yib qo'ydim, naq qo'yib bilan. U ham bitta 2 metr joyga boradi o'sha ham. Men nogironlar 2 metr joyga boramiz. Yo o'sha qiladigan qilib qo'yganman deyapti. O'sha mashinasi bormi, 100 ta uyi bormi? 100 ta uyini go'riga olib ketmaydi. Qiladigan qilib qo'ygan bo'lsa, gadachilik qilib TikTokda o'tirmaydi. Hozir men uzr so'raymi sizdan? Yuzingizni pishirib yeng, tushundingizmi? Ko'nglim so'g'dimi, vahshiy issimaydi. Men mendan ko'ngilcha sovudim. O'sha kuni birinchi kunim so'rganda mayli deb sizni keyin deb tentaklik yozib ko'rdim. Siz o'sha kuni nima dedingiz? Siz Beham nima bilan urushib qolgan ekansiz, Zek bilan urushib qolgan ekansizmi? Nima o'sha yerda gaplashib olarmikanman deb Zekni oldiga o'tsam, endi surib tushib ketmasin deb, indamay tushib ketmasin deb turib shunday salom alaykum qilgan chiqdim. Maqsad ayting, nima xohlayapsiz hozir? Maqsad hech nima. Maqsad shu senlar rosa so'kish. Alamimdan chiqish, xumorimdan chiqib, iloji bo'lsa hammang bitta-bitta topib solib kelish maqsad. Xudoga soldim senlarni. Shunda biz hezalakka chiqib, Zek erkakka chiqyaptimi? Zekni qayta erkak deyapman. Yana boshladi bu hozir. Men Zekni oldiga salom alaykum qilganda shunday chiqdim-u, desam kelganimdan keyin siz aytdingizki, onangni ko'tigasi keldi deb so'kdingiz. Onadan ketmang dedim, desam seni so'kkan yo'q deb olmaydi, запись turibdi ekan. Qo'yib beraman mana. Личка ga tashlab ham beraman. Личка ga tashlaymasam, личка ga tashlamaydigan qilib qo'yibsiz. Kecha kun telefon qilamasam, Jonjon tog'a telefon qil dedi. Telefon qil dedi. Hozir siz xayolingizda men uzr so'rashim kerakmi? Ikkinchisi bo'lyapti bu. Bu ikkinchisi bo'lyapti bu. Onamdan kelib so'kkansiz o'sha kuni siz. Zekka salomlashib qo'yganim uchun sen kirsa pul uchun sotasan ekan. Nimalar qilmaysan? Nima qildingizmi o'sha kuni? Onamdan ketdingizmi? Onam bir marta ushlab olganmisiz siz? Mana запись turibdi ekan. Sizga telefon qilaman desam, Jonjon telefon qildi, telefon qilsam o'chiqdi tushyapti. Kelganimizda telefon qilaman desam, telefon qilib bo'lmadi. Kelganimizda tashlab qo'yaman xolasiz. Hozir Uyingiz isishi uchun bitta televizor olib berishimiz kerakmi shunda? Kerak emas, kerak emas. Men unga Yo'q, o'sha shunda ko'nglingiz isiydimi? Kerak emas. Kerak emas. Yo, shuncha to'polon nimaga hozir? Nima Bexon kulyapti bolasi. Kulyapti. Ana mana aytyapti, hamma aytyapti. Bexon xoromi kulyapti, bolasini qasdin deyapti. Mayli. Mayli. Enangni amidan qaytadi, onangni ko'tiga sizga, enangni amidan. Kechirim so'rasin. Enangni amidan qaytadi onasi jala. Qo'tag'imga hujjat qilyapsanlarmi birlashib olib, ey? Ey, so'kinmay gapiring, so'kinmay gapiring. Mana siz so'kinyapsiz. Seni ham ko'tingga sikibman, ey, g'ar. Men senga tushuntiryapman, ey. Nima qilsam ko'ngling isiydi. Bitta anaqayini olib bersam ko'ngling isiydimi? Ko'nglingga qo'tag'im. Yana so'kyapsan sen, yana so'kyapsan. Ey, sen bolamni 4 yosh kichkinasan xolos. Kattasan xolos sen. Kallangga sikay, mana shu gapirib, mana shu yerga bilan 16 porno seks desang, yozsa chiqsa, shu ko'ngling isiydimi? Nima xo'rlatding o'sha kuni? Xo'p, javob ber o'shanga. Nima xo'rlatding? Men o'sha o'zim ukam dedim. Sen o'zingni ukangiz bormi yo'qmi? Ukangiz bormi yo'qmi? Jalab, уже sen bo'ldim. Ha? Ukangiz bormi yo'qmi? Ukangiz bormi yo'qmi? Ukangiz bormi yo'qmi? Ukangiz mahalladoshingiz. Undan iloyim nogiron bo'lmasin. Mahalladoshlaringiz tepkilayapsiz. Nima qilasiz o'sha mahalladoshlaringiz borib? Ha? Endi ukani ham qanaqaligiga bog'liq-da aka. Ey, ikkingiz men haromi, iflos unaqa emasdir, to'g'ri zo'rdir. Haromi. Men senga doim aytganman, Po'lat, sen sog' bo'lganingda bir harom odam bo'larding. Ey, haromi bo'lmayman men. Men zo'r bo'lardim hammani. Sen haromi bir omxo'r bir ko't yalaqi bola bo'larding. Siz o'zingiz qarz bilan o'lchaysiz. Hamma o'zini qarz bilan o'lchaydi. Men savobgo'y bo'lardim men. O'zingiz qarz bilan o'lchaysiz. Balki taniqli artist bo'lib odamlarga saxovat pesha qilib nima qiladigan bo'lardim. Qayerdan bilasiz? Buni Xudo biladigan ish-ku. Hamma mana o'tab turing, hozir bir minut. Hamma manaqa yurakcha bersin Bekxon Familyga. Hamma manaqa yurakcha bersin. Hamma manaqa yurakcha bersin, hozir davom etamiz. Hamma manaqa yurakcha. O'zini ukasi shunchalik xo'rlatib qo'ymaydi. Men qarang, Po'lat eshitdi. Baqirma. Tug'ib qo'yganing yo'qmi? Baqirma gapir. Baqirma gapir. O'zing akang bo'lganingda shunaqa qilib so'ktirib o'tirarmiding o'sha kuni? Akang bo'lganingda shunaqa qilib so'ktirib o'tirarmiding? So'ktirmaysan hayotda. Suv tarafini olardi, jinni shidni cho'lami tarafini olardi. Men seni ukam degan o'shanda. Siz ukamni chichib qo'yding sen. Odam ustidan kulish qanaqa bo'larkan? Zo'r bo'ldimi? O'zing ukam bo'lganda, o'zing ukam bo'lganda sen maydan so'ktirib o'tirmasding, aka bo'lganda aka so'ktirib o'tirmasding. Hammasi sen dadatirlaringmi, boshqami? O'shani ichida orasidan padesh qilib olib chiqib ketarding. Men seni ukam degansan. Lekin o'sha kuni bitta narsa yomon bo'ldi. Buni nonko'rligi aniq, boshqasi aniq. Buni nonko'r bu, yaxshilikni bilmayapti bu, yaxshilik. Lekin o'sha joyda ona televizor masalasi ashetni o'zida olib berilib, keyin bunga innahu deyilish kerak. Lekin o'sha yerda shuncha katta odam yig'ildik, haqiqatdan qilindi, hamma katta ketdi, u arzimagan pul $100 nima, u $200 nima deyildi, lekin shu bolaga $100lik televizori qisildi-da chiqib ketildi. Shuncha katta odam. Yo, to'yami, to'ymaydimi, katta shaxslar aralashgan joyda bitta yaxshilik urilish kerak edi-da. Bu shunga alamzada bo'lib qolgan. Mana masalan Abdurahmon aka chiqdi, og'alar chiqdi, Danatir akalar hammamiz o'tirdik-da. Lekin olib beriladigan joyida buni kulgiga qo'yildi, bo'ldi, ketildi. Shunaqa voqea bo'ldi, lekin men shu joyga Kecha achindimu, lekin aka sen o'ta nonko'rlik qilib yuboryapsan lekin. Nonko'rlik qilaman-da shunaqa qilgandan keyin. Nonko'rlik qilaman-da. Hammani ustidan kulib o'tirasizlar. Bittalar o'qilaman, bitta Qara aka, yana men senga uka sifatida oldinga kelib gapiryapman. Qara, men senga qara. Nima qilsak so'kinmaysan. So'kinmay qisib o'tirasan. Shunday bitta video qo'yasan xalqqa, kechirim so'raysan, qaytib so'kmaysan вообще. Nima qilaman keyin? Shu jim efiringda o'tirasan, ular kimi bo'lsin. Bunday qilib o'tiraveraman keyin. To'g'ri joyida emas buni. O'zi, senlar men ham bo'pti qo'yaman. Bo'pti. Meni nima efirimga chaqirdingiz? Men aka ukaman u inson bilan qanaqa qilib tushirib yuboraman? Do'stga nima chiqardingiz men? Nima chaqirdingiz bo'lmasa? Men efirimda yig'ib bersangiz bo'laveradi-ku o'shani. Ustimdan to'rttalaring. Bo'ladi. Bittalaring o'zingizlar bitta so'kinmadingizlar, o'zi so'kinib o'tiradi hammasi. Bolalar kim qaysi viloyatdan? Hamma viloyatini aytsin, keyin manaqa yurakcha beringlar, manaqa yurakcha. Manaqa yurakcha beringlar, yurakchamizni 10 mingta qilib qo'yaylik. Manaqa yurakcha beringlar. Mana mana shu yerda daxuya Samarqandlik o'tiribdi-da, seni 100 so'mdan tashlasa ham milliarder qilib yuboradi o'zi asli. Lekin sen ko't qo'tag'imga ham arzimaysan sen. Qo'tag'ingiz besh qilmang, mayli arzimasan. Xudo ko'rib turibdi, mayli. Mayli. O'sha kuni zivasa qilib bo'ldi. Hamma Bekxon Familyga a'zo bo'lsin, moninga Bekxon Familyga. Bekxon Familyga. Manaqa yurakcha, manaqa yurakcha beringlar Bekxon Familyga. Toshkentlik mana Tojikistonlik akalar o'tiribdi. O'sha kuni nima yig'dirgan? Qara, mana qara. Erkakcha ayt, mana erkakcha nima qilsak bo'ldi qilasan bunaqa xunasa qiliqlaring. Nima qilyapman men? Xo'p, nima qilyapman men? Hozir yana aytaman, nima qilyapman men hozir? Hozir mana eshit mana fikrimni mana. Yana qo'shyapti bu yana birovni qo'shyapti. Assalomu alaykum. Alaykum. Nima? Nima tumtayapsan, Po'lat? Ya, bu bilan yuzma-yuz gaplashyapman-da aka, yuzma-yuz gaplashyapman. Tanimayapsan, sen kimsan o'zingcha tumtayasan? Tanimayapsanmi? Yo'q, nimangizni olib gapiring aka. Ko'tmi bu? Sen rosa anaqasini hozir og'zini o'pib ketadi-da. Bexam mayli charchama, yaxshi bola Po'lat. Sen ham nima Bexam undayda uylanmay ota bo'lding, sen ham uka uylanmay ota bo'lding. Pompaloch aka, uni gapingizni qilmang. Uni gapingizni qilmang. Dilingizni ortib qo'ymang. Nima qilasan? Uni gapingizni qilmang. Menga tegishtirasizmi aka? Menga tegishtirasizmi aka? Hazil bo'lyapti-yu, nima hazilni tushunmayapsan? Hali adashib tashlab yuborgan 500 ming nima qaytarib bersin bo'lmasa. Aka, men aka, zapis ketib qolyapti aka, hazillashmang aka, men yerda ketib qolyapti aka zapis. Zapisingga qo'ydim, tushundingmi Po'lat? Zapisingga qo'yib qo'yganman. O'zingcha yana mana uni ulab ol. Sen nima kim yasab olyapsan? Hurmat qilsa o'zingdan ketasan. Baqirmay gapiring, siz ham bitta odamsiz, men ham bitta odamman, gapiring. Ikkovimiz yuzimiz gapiryapman, yuzimiz gaplashamiz deyapman. Men ulasan, solam yo'q, ali yo'q. Yana mana uni uladingmi deb turing. Betingni qiyshaytiryapsan, uka. Salom beryapman, assalomu alaykum deb, yana uladingmi deyapman. Undan avval aytyapsanki, mana uni uladingmi yana deyapsan. Nima tirikchiligingni beliga tepib qo'yyapsizmi? O xudoyim, aka, uzr, tushib turing aka. Ya men tushaman, uka, mana men tomondan hozir 100 ta odam men eshitdir, men eshityapman. 100 ta odam Po'lat televizorga yig'yapti-ku, og'a Bexanga ulaning, biz ham kartasini bilaylik, tashlab beramiz degani uchun keldim. Otni beli. Men aytdim, men kulgiga qolib bo'ldim aka, kecha kun kulgiga qolib bo'ldim aka. Mana kartasini ayting deyapti. Kulgiga qolib bo'ldim aka, kerak emas. Kartasini ayting deyapti ekan, nima qilamiz, Po'lat? Yana ustimdan kulasizlar sizlar. Hozir Nima sizga uzr televizor so'raylik? berish uchun biz kechirim so'raylikmi? Uzr so'raylikmi sizdan? Menga kelib yozishdi, Behanga ulang Po'latga televizor olyapmiz deyapti, shuning uchun ulanyapman. Kelsam o'zingchasiga, yana mana uni ulab oldingizmi? O'zingdan ketma, Po'lat. Издеваться qilmanglar, издеваться qilmanglar. Издеваться qilyapti mana. Издеваться qilyapti. Sen nima kommenting bilan gaplashasanmi? Nomer aytasanmi? Издеваться Beham deb o'taylik. Aka, men siz bilan gaplashganim yo'q, aka. Uzr, aka, noto'g'ri tushunganman. Po'paloq tog'a, TikTokka bir shaxslar bo'ladigan bo'lsa, shaxslardan bittasi. Sen nima deyapsan, Po'lat? Hid desa gullatvoradigan odam-ku bu. Beham o'tgan safar nonimga pul yo'q deganda 500 ming tashladim. Hech minnat qilmadim, qaytarib bersin. Mana ustani o'zi keldi, ustani o'zi keldi, mana gapir. Assalomu alaykum. Ha, nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Salom ber. Bermayman men. Salom beradigan odamni o'zi bo'lish kerak bu yerda. Nima qiladigan o'zim bo'lish kerak bu yerda. U sani qarzing, man assalomu alaykum dedim. Va alaykum salom. Rostiyla o'zidan ketibdi ya, Abdurahmon og'a. Yaxshimisiz? Po'mpalog'i opam. Kelsam nima deydi-de, qarang, bunday ulansa menga kelishdi. Beham televizorga pul yig'yapti og'a deydi. Mayta ulanib qo'yaveraylik, kartasini aytsa shunday o'tkazib beramiz deb. Kelsam, mana uladingmi deydi. Po'mpaloq og'a, kecha kuni shu aka, hozir dalil zanjir aka. 3 kun oldin shu mavzu bo'lg'uda aka. Mayta o'sha muammosi bo'lyapti aka. Meni издеваться qilib, запись im chiqib ketibdi aka. O'shanga siqilyapman aka. Kulish ustimdan 4-5 odam kulishgan meni. Aka, bo'lmasa uzr. Katta kuldik. Lekin sizga aka, sizga gapirgan, keyin uzr aka. So'ramayapman-da, Abdurahmon aka, senga nasihat berdik desa kulding deyapti. Menga qarang, nasihatiga qo'yib qo'ydim men buni. 25 soat o'tiryapti, 25 soat o'tiribdi, 25 soat ha. Ha, bu soppa-soq odam, soppa-soq odam o'tiribdi. Men onasini emsim, men nogiron bo'lib o'tiribman. Meni ko'p ko'rishibsanlar senlar ham. Senlar so'kinma deysan. So'kinmaydigan odamning o'zi yo'q-u. So'kinmaydigan odamning o'zi bor, o'ziga aytish. Qara, ey Po'lat, ey Po'lat. Ey, Tota, Yana endi nima eshit. dedi? Yo, endi Yana nima eshit, dedi? Po'lat. Mana yerda Voy, dedi. Abdurahmon akani ham Ey, eshitmayman men. Men eshitmayman men. Mana yerda nima dedi? Biz akalar turibdi. Abdu bir degan yig'ib beradi. Mana yig'ib berishdi. O'sha kun mana yig'ib berishdi. Tushundingmi? Mana yig'ib berishdi. Qo'lingdan bir so'ta chiqish qo'lingdan kelmaydi. Ey, Qo'lingdan bir so'ta chiqish qo'lingdan kelmaydi, Abdurahmon aka. Yo, to'xtab tur, hozir Qara, Bek. qo'rlarni so'z. Bek to'xta. Bek to'xta. Qara, men hozir yig'ib beramiz deganim yo'q-u. Aytsam dedim, qo'limizdan keladi. San Gapirma menga. Просто bir so'ta qo'ygan joyi yo'q. Say, kating. Gapirma menga. Gapirma, ovoz o'chirib qo'ydim naqo'y bilan. Gapirma menga. Men bunga bilan. aytdim. Po'mpaloq. Nogiron so'kinchqana bo'lyapti. So'kinmasdan yaxshi bola bo'lsang, Gapir yaxshi naqo'y. shartli qilmasang. Ovoz eshitmayman. Akalar bor bir og'iz aytsa, yo'q deyishmaydi. Biladi. To'g'ri aytdimmi? Nima yomon aytdim? Kuldirib o'tir. Bu gap tushunmasa bu. Nima sen yana o'sha kuni gapirgan gapingni O'zing 24 soat o'tiradi bu yerda. Nevara soppa-sog' ishlar. Aka, qarang, bu meni so'kib yuribdi. Men uladim, hozir bir narsa bo'lgani yo'q. Aralashmayman. Qarang, birga Yo'q. nima qilganim Hozir yo'q. nimaga yana televizorga pul yig'yapsan? Men pul yiqqanim yo'q. Urushyapmiz. Yozdi-yu. Beham televizorga pul yig'yapti deb. Pul yiqqanim yo'q. Mana xalqdan so'raylar, mana. Beham, men bitta Abdurahmon aka bitta narsani men aytib berib, Beham yaxshilab eshitgin. Mana shu 79lar ham mashinga поддержка qilib, seni hurmatingdan kelib, Jaskani ham tema qilib chiqyapti-yu bu. Bu xotin kalashmasmi bu? Jaskani tema qilaman men. Tema aytaymi? Aytaymi, ma'nosini aytaymi uni? Aytaymi? Aytaymi uni? Ha, bir kun aytdiki, men Behandaqa bola deb ulanib qoldik. Juma kunimiki qachon ulanib qoldik. Ulanib qoldi. Nima kamim bor dedi. Aka dedim, o'g'limga tapichka olib berishim kerak. Sapoy dedim, bunaqa olib berishim kerak, unaqa olib berishim kerak, bunaqa olib berishim. Anaqa yurakcha beringlar. Anaqa yurak sog'ladi, og'a. Shashlik ko'proq yesang, live pro beradi. Qo'ta desa olmadim, qo'ta de Abdurahmon ko't jipra. Nima deb qilasiz ko't? Jipra bilan. Nima deyapsan? Bir soat tashlab qo'ygan joyim bormi? Abdurahmon yirtiq bilan 25 soat efirda o'tirasan sen. Iflos ko't bilan. Ko't bilan. Soppa-sop o'tirib 25 soat o'tirib kamchilik qilib, gaday. Iflos bilan. Qayta turasan Toshkentda bo'lasanmi? Uyingga o'zim boraman. Gaday bilan. Katta ketma, Abdurahmon bilan yirtiq bilan. Nozik odam ustidan kulyapsan, sen yirtiq. Sen odam bo'lmaysan sen. Издеваться qilib o'tirsanmi? Nozik odam ustidan kulyapsanmi sen? Sen nozik odam ustidan kulyapsan. Bugun mana. O'zingdan bo'lsa bolangni o'zi nevarangni qaytarsin hali. Qaytar, bu dunyo, bu dunyo. Kul, rosa kul. Kul, yaxshi bo'lyapti. Ko'z bilan, jipro bilan, tezala bilan. Soppa-sop turib ishla. Dizaynerlar haydalib ketganga 5 yil 10 yil bo'lyapti, ana. Endi aytyapti, haydalib ketgan u ko't deyapti. Dizayn tarqab ketgan edim. Dekabrda buviniki konsert qo'ydim. Bo'mlar kelmay qo'tabas chiqib qo'yaman, og'zingga beraman. Og'zingga beraman. Og'zingga beraman, bo'mlar kelmay qo'tabas bilan. Og'zingga to'lib chiqib qo'yaman. Mashinga yaxshilik qilib sallan o'zlaring ahmonsan. Dinna qo'ya bilan. Bek, ha? Bu o'sha kuni senda 2000 ta odam o'tirdi, men aytdim. Ular so'kinmasdan maslahat nima dedi? O'sha kuni nima dedi? Po'lat dadam so'kmasdan yaxshi bola bo'lib o'tir, har xil shart qilma, uradigan shundan urib ketadi, akalar bor dedim. Bir og'iz yaxshi gap gapirdim, to'g'rimi? Yo ustidan kuldim. Ha? Bu odam bo'lmaydi, Po'lat Po'mpaloq. Abdurahmon og'a, menchi men o'sha kuni Po'mpaloq eshiting. O'sha kuni aytdim. Sani ichingdagi sog'lom odamni ko'ra olmasliging bor dedim. Shuni chiqarib yubor dedim. Bu Alloh bergan sinov dedim. U yomon, u mana bunaqa qilib hammani nima bular sog'lom, men bu kasalman deb yurish noto'g'ri bu. Ko'rasiz hozir mana bir oz ichkariga Abdurahmon akani ulaгаnim sababi ikkalasi bo'ldi, anaqa qilmasdan, ha bo'ldi deb ketadi dedim. O'zi nima so'kyapti, tushunmadim. Ya Bexa, u bo'ldi deydigan odam emas. Mana sen efir qilgan paytingda men birinchi o'sha bolani ko'rib nima qilganda, gap bu 500 mingda emas, o'tdi mendan 500 bek dedimi? Indini kuni jaskani yomonlab, shunaqa mashetim qaynayapti, bir ro'para kelganda itaraman dedim, hozir to'g'ri kelib qoldi. Yana yaxshi ham, xullas bilmaydigan bola ekan, короче. Ya onadan, o'rtoqlar yozmanglar. Abdurahmon onadan so'ksa so'kar, meni onam so'kyapti. Bir minut Abdurahmon aka. Bitta narsani yaxshilab eshitib olinglar. TikTokda hech qayerga yozib qo'ymagan, nogironlarga yordam bersin deb. Donatorlar xohlagan paytda xohlaganini qilib, yaxshiligini qilib yuribdi. Nizomiga yozib qo'ymagan. Yo, 25 soat o'tdi. Men kecha kirmadim efirga, o'rtoq. Ya, o'tiring, 26 soat o'tiring. Ya, to'xtang. Kecha kirganim yo'q efirga. Bugun ko'proq o'tiraman endi. Ha, kecha ko'rdik kirmaganingizni, bir narsalarni ko'rdik. O'tgan kuni edi u. Ya, o'tgan kunimidi? Bilmay qolyapmiz bir narsalardan. Fayzisini bersin, barakasini bersin. Rizq Xudodan. Qirollar omon bo'lsin. Mana Abduhoshim yozyapti. Agar shunga yordam bersangiz rozi emasman deyapti. Mana Valla Ferrari steak yedingizmi, bilan somsa yeb o'tiribman. Hozir endi Abdurahmon aka u bechorani taqdiri nima bo'ladi aka? Taqdiri. Seni vijdoning qiynaladigan joyi qolmadi, shuncha yordam bering, sen nima hammaga yordam bitta narsa. Hazil boshqa narsa-yu, chetga suraylik. Bu yerda bunaqa inson rosa ko'p-da bu TikTokda. Bu meni bilmaysizlar, meni atim o'riydi, noliydi. Murodxon bor ana. Qanday farishtadek yotadi. Bundan battar-ku. Ha? Osh bo'lsin, rahmat. Prosta Po'mpalog'i o'sha kuni men mana gostisiga chiqib bo'lmadi oxir. Chiroyli gapirdim. Po'lat dedim, uka dedim. So'kinma dedim. Isqot shartlik qilma dedim. Meni so'kadi. So'kma so'ksa dedim. Boshqacha bir oy va'da ber dedim. Bo'ldi, va'da berdimi? Bekka? Da. Bir oy zo'r video tushib, odamlar o'zi kirib uradi dedim. Biz ham aytamiz, iltimos yo'q demaydi akalar deb aytdim o'sha yerda. O'sha kuni qilib bermadi deyapti. Qarang. Ana Feruz krasavchik, qo'y televizor jo'nataman. Bo'ldi aka, adresingizga desa, qanaqa televizor jo'nat? O'sha qanaqa bo'lsa shunaqasidan jo'natsa, menga pul tegi gapiradiganlik deyapti. Men bilmayman uni qanaqaligini desa ana Feruz unda kerak emas deydi. Assalomu alaykum. Mana shu aybdor, mana shu Eldor Rob chiqqan, mana shu odam. Men nima qilaman? Men yana nima qilaman sizlarga? Assalomu alaykum, Palova, qalaysiz? Bekor u bolani bekor ketkizing, odam ko'payib qo'ydi. Chaqir uni. Men o'zi normallik kachki. O'rtoqlar, parking bor. Samuzibini joylashtiringlar, trak stopga. Choyboyiga qaranglar. Navestiga qo'yaverasiz, samuzibi massaj qilib ketaverasiz. O'zim dizeldan qo'yib qo'yaman. Palova qalaysiz? Og'a, tinchmisiz? Yaxshimisiz? Bexil qalaysiz? Shunga shu oxirgi televizorni olib bersak bo'lmaydimi? Iya. Ha, shu hozir endi uyqu qochib ko'radi. Nima uni yugurding? Chaqir uni bu yoqqa. Yo, endi masalan shuncha katta odam yig'ilyapmizda. Yo, Firdavs eshiting. Mana hozir ham hech narsa deganim yo'q. U so'kishini qarang. Ya, hozir bitta gapda endi Po'lat kullaring boshqa qillaring deyapti, o'zi ham kelib turib ko'p noto'g'ri gapiryapti-da. Endi bu Bexan hazil qilyapti, boshqa qilyapti, lekin u bega hozir donatorlarni gapirib qo'ygan joyi bo'ldi, qarg'alyapti, boshqa qilyapti. Men shu uchun bega Bexan chatiga poxoy yozdim. Sizlar qaysi viloyatdan yozinglar, menga obuna bo'linglar, jinnilikda oldimni yozib o'tirdim-da. Eshitib o'tiribman. Endi o'zi ziq bo'lsangiz yana ziq bo'lasiz-da uni gaplariga. O'zi o'sha balani ulaysan-ku, Bexan. O'sha balani ulaysan, odamni endi uni u bola sog' haligida kasalda, uni ko'rgan odam yuragi ezilib ketadi. Ha. Lekin bunaqa gaplarni eshitgandan keyin billat dinnaxoy deb o'rgin keladi-da. Bilasanmi? Yo'q, mana hozir kelib bir og'iz hech narsa degani yo'q, o'zi yopishyapti menga. Sho'xni ham rasvo qilib tayladi, Po'mpalog'ani ham rasvo qilib tayladi. Bu kishini ham rasvo qilib tayladi. Haqiqatan ham biladi. Yo'q, mana men indayotganim, indaganim yo'q. Nima qilaman u bilan teng bo'lib. Yo'q, mana Firdavs og'a shunday kelyapman. Shu Bexanga salom alaykum qilsam, nima buni ulading dedi. Kim u? Yaxshi emas-da, Bexan. Zalda bilan qarg'ishiga sen sababchi bo'lib qo'ysang. Aytyapman-ku, hozir u aytyaptiki, karuchi sen Abdurahmon akani kecha go'stidan tushirib yuborishing kerak edi deyapti-da. Men aytyapman unga Abdurahmon aka. Men Abdurahmon sen bilan Abdurahmon akadagi o'rtadagi tortishuvga meni nima daxlim bor? Ha, to'g'ri. Yo'q, buni ichi qoraligini qara, qarg'ashini qara. Ne, bunaqa qilib tur. Donatorlaringni qarg'ishga qo'ymagin, u aka, seni ham bilan so'kamiz aytib. Firdavs eshiting, uni ahvoli nima-yu, qarg'ishi nima, Xudoyim bilib turibdi, kim nima. Baribir ham neto eshitiladi, odamlar seni. Hali uni Xudoga tashlab qo'yish kerak. O'ylamay gapiradi, o'zi ham bilmaydi. Prosta biladi, u har kun kelib turib bizlar nasibimizni ko'rsa, onasini sizga bu hayotini ulamasin. Ulamasin mana. Ha, shunga aytyapman-da, ulama deb zaybat qiling. Borib turib o'zing qanaqa o'sha ehsoningni o'zing kistangni zaybat qilib bizlar nasibimizni buzgancha seni ko'rishga kiramiz bizlar. Po'lat kirishga ko'rishga kelamiz bizlar. To'g'ri aytyapsiz. Po'latga ehson bo'lsa agar boramiz o'zimiz, uramiz borib turib. To'g'ri. O'zimizga bo'lsa ko'nglimizga solsa agar. Bo'lmasa bizlar naql kerak bizga. Oxir menga gapiraveraman, zapis qilsin. Men kiraman faqat kayf. Voy, she'rim keldi. Boshqa narsa uchun emas. Zapsini sikib qo'yib, po'xo'y, kim bo'ladi? U bilan, yo yaxshilikni bil. Maytlaring qiynaladi-da. Mana efirga kiramiz, tema shu nima? Sen bitta boshqa efir ochib ol bo'lmasa, Bexan. Addenni shunaqa efir ochib olgin. Seni ko'rgani kiradi odamlar. Sikib yubording lekin haqiqatan. Ayt 3000 odamingga menga haligi bo'lsin, bossin. 7000 qilaylik-da. Podpiska tashlab qo'ydi, Firdavs akaga podpiska. Ket. Bo'ling, charchamang. Po'mpalog'a menga ham ko'p odam bosdi Bexan. Sen hali efirdami? Ha, hozir. Ha, boshla, konsert bo'yicha yaxshi davom etdik dedi. Ana, shunga bitta televizor olib bermading-da, tog'a. Xudo. Sen Damazga billat. Bo'pti, chaqir hozir, necha pul televizorni necha pul chaqir. Yo'q, chaqir demang, zaybat qiladi.